Azizlar, omon-omon dasturi davom etadi, eslatib o'tamiz. Bugun 2024-yilning 2-fevral sanasi va bugun tavallud kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Va shu o'rinda bilarmidingiz deya sizga bir savol yo'llamoqchi edim. Shu anchadan beri unutilgan va ishlatilmay kelayotgan o'zbekcha so'zlar orasida yonchiq so'zi ham bor. Bu nima ma'noni anglatishini bilasizmi? Albatta bilaman. Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar romanida ham xomit yonchig'ini chiqarib, bir qo'lidan ikkinchi qo'liga oltinlarni sanab tushira berdi degan iborani ishlatganlar. Aslida yonchiq degan so'z hamyon degan ma'noni bildiradi. Yashang, foyir, foyir. Shunday ekan biz hamyoningizga baraka tilaymiz azizlar. Biz navbatdagi aziz mehmonimizni taklif qilamiz. Ularni siz yaxshi taniysiz, ajoyib iste'dodli aktrisa, go'zal, latofatli va mohir rejissyor Anjella Yesen Bietovani qarshi olamiz. Opam, assalomu alaykum. Voy. Latofatingizni qarang, go'zalligingizni qarang. Sizlar ham bugun bir xil rangda. Eh. Qani shu uylanmagan yigitlarni shu ko'zi qayerda ekan deyman-da. Ko'z qayerda ekan. Shukrli ketdi Anjella. Anjella, ayrim yoshlar o'zbek tiliga xorijiy so'zlarni qo'shib ishlatishadi. Sizchi, o'zbekona qadimiy so'zlardan qaysi birini ishlatasiz? Ilhaq. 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 Ilhaq nima qiladi deb qo'yaman ora-orada gapim orasida. Shuncha kuttirib nima qilasiz degan ma'noda keladi. Liboslarni qarang, Firuzaxon juda yarashibdi o'zlariga. Ah, ah, ah. Buni hoy-hoy Turkiyadan xarid qilgan bo'lsangiz kerak-a, chunki u yerga safar qildingiz yaqinda Istanbul shahriga. Safarlar qanday o'tdi? Qay shamollar esdi u yerga qarab? Juda ham sovuq shamollar esdi dedi. Qanaqa sovuq ekan Istanbul. Hava sal yomg'irli kunlarga to'g'ri kelib qoldim. 3-4 kun bo'ldim. Tug'ilgan kunim, ya'ni 11-yanvar bilmaganlar uchun tug'ilgan kunim. Yet, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Tug'ilgan kunim nishonlagani yaqin opam bilan shu surpriz tarafi, surpriz sifatida shu bilet bo'lib qoldi, ketib qoldim shu bilan narsalarni yig'ishtirib. Lekin Turtsiyaga, umuman Istanbulga ko'proq yozda borsa zo'r bo'lar ekan. Chunki kemaga chiqqaningizdan keyin muzdek shabada sovuqda qiyin ekan. Lekin shunda ham chiqib, aylanib, dengizlarni ko'rib keldik. O'zi nima deb o'ylaysiz, Anjella? Sayohat inson uchun nima uchun kerak? Sayohat birinchi o'rinda insonni rivojlantiradi. Ya'ni baribir havo almashtirgandan keyin insonga ko'proq yaxshi g'oyalar keladi. Ayniqsa shu dengizdan tabiiy yodlar odamga yaxshi ta'sir qiladi sog'lig'iga. Va menimcha sayohat etilgan-ku, ko'proq sayohat qilinglar. Ko'proq sayohat qilsanglar odam o'zining ustida ishlaydi, pishib boradi, katta-katta aeroportlarni ko'radi, qayerdan chiqish kerak, qayerdan kirish kerak. Endi ko'proq musofir bo'lib tursa yaxshi demoqchiman. Davlatlar ko'rib, fikr almashib, masalan, samolyotda kelayotganda insonlar bilan tanishasiz. Har xil odamlar bilan suhbatlashasiz. Ular nima ish qilyapti? U yerdagi madaniyatni, insonlarni o'rganasiz. Albatta. Shuning uchun fikr almashib turgan yaxshi. Ijodingizni kuzatar ekanmiz, Bollywood Battle bir boshqacha og'riqli nuqta bo'ldi. Yo'q, nega? Hammasi yaxshilikka avvalambor. Lekin u yerdagi ko'rsatgan raqslaringizni ko'rib, ko'pchilikning og'zi ochilib qoldi. Endi menga bu odatiy hol, Firuzaxon, chunki Anjella xonni birga tahsil olganmiz bir kursda. Bir ustoz murabbiyimizda va ularni o'zlarining ichlaridagi mahoratlarini men yaxshi bilardim. Endi uni sahnaga lap etib chiqarib ko'rsatib qo'ygan edilar. Hamma hayron qoldi-da. Qoyil qoldik lekin. Endi biz san'atkor xalqi o'zi sal emotsionalroq bo'lamiz, ta'sirchanroq. Qanaqadir bu ko'rsatuv menga stress, depressiya olib keldi-da. Birinchidan endi birinchi ikkinchi mavsumda ko'proq Firuzadagi qizlar qatnashgani uchun ko'p toshlamantim ortildi. Shu nima qilar ekan sahnaga chiqib, yomon-yomon negativ fikrlar meni qanaqadir siqib qo'ydi. Но shunda ham 7-ta ko'rsatuv, ya'ni polufinalda ham ishtirok qilib, finalgacha bordim. Finalga o'ta olmadim. O'sha narsa
qanaqadir ularni gaplar uchun finalgacha borishim kerak, harakat qilishim kerak deb baribir ich-ichidan har bitta ishtirokchi men qirolicha bo'laman deb harakat qiladi-da. Shuning uchun harakat qildim. Shu negativ fikrlar ham qandaydir odamlarga odamlarni gapib kuch beradi-da. Men ko'rsatib qo'yaman degan narsa bo'ladi ichingizda. Aslida kureydi turmaydigan gaplar ham bo'ldi o'tdi. Shuning uchun men iltimos qilardim insonlardan bu oddiy ko'rsatuv, oddiy show. Bu o'tib ketadigan. Bugun masalan eslaymiz, ertaga umuman eslamaymiz bu narsani. Shuning uchun bilib bilmay dilxiralik qilish yaxshi emas deb o'ylayman. Ular masalan meni hayotda ko'rmagan, qanaqa insonligimni bilmaydi-da. Lekin hayvonlarga taqqoslash, boshqa narsa juda ham bir kureyda turmaydigan gaplar bilan qanaqadir bari ta'sir qilar ekan. Gohida baribir e'tibor berishni xohlamaymiz-u, lekin xafa bo'lamiz. Ko'zingiz tushib qoladi, boshqa narsa bo'ladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu ko'rsatuv bilan ko'plab ayollardan meni Instagram sahifamga xatlar kela boshladi. Shu ko'rsatuvda ishtirok qilganimda biz ham sizda ekamiz Anjelopa, faqat to'yga borardik, yerdik, ichardik, ketardik. Endi to'yda o'rtaga chiqib massa qilib o'ynasak bo'lar ekan. Siz kompleks qilmayapsiz. Shuncha godingiz bilan, shuncha vesingiz bilan o'rtada massa qilib o'ynayapsiz. Endi men eng chiroyli ko'ylaklarimni kiyib boraman. O'tda 17 yashar qizim bor, 60 yashar ayollar ham bor menga. Yozgan men qanaqadir shu mana shu Bollywood battle'da qatnashib motivatsiya bergan bo'lsam, men o'zim juda ham baxtiyor sezonman. Kim qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, ozg'in bo'ladimi, to'lichidan kelgan bo'ladimi, eng muhimi insoniylik bo'lsa, ko'ngil toza bo'lsa, hamma ishi zo'r bo'lib ketaveradi. Sizda nafaqat insoniylik, balki raqs borasida ham gap bo'lish mumkin emas, ijroingizga. Chunki men yoshligimda raqsga qatnashganman. Setapa degan ustozim bo'lar Nukus shahrida. O'shalardan baribir elementlar qolib ketgan, oyoq harakatlar, hammasi qolib ketgani uchun menga og'ir bo'lmadi. Birozgina xafa bo'ldingiz-a, Anjela? Yo'q, xafa bo'lganda qanaqa, men o'zimcha endi ichimdan, bilasiz-ku, o'zingizni imkoniyatingizni o'zingiz bilasiz, qanchagacha yetadi imkoniyatingiz. Men finalga mos nomer olib bordim deb o'ylayman, o'zimcha endi. Va finalga mos ishtirokchi edingiz nazarimda. Siz ham mana, sizning fikringiz shunaqa, boshqalarniki unaqa emas. Men xohlardim, lekin juda munosib Vazira opamga berganidan juda xursandman ustozim. Vazira Yunusova olganlardan. Vazira opa, men sizni tabriklayman yana bir bor. Vazira opam juda haqqoniy oldilar, chunki ularning yoshida 50 dan oshgan inson bizga hattoki o'zimiz belim og'irdi, oyog'im og'irdi 40 ga bormasdan. Lekin ularning yoshida shunchalik raqsga tushish uncha-munchasi emas. Qarang Anjela, siz bilan suhbat qilganimizga mana deyarli 1 yil bo'layib debdi. Bahorni ilk lahzalarida shu bayram oldi siz bilan suhbat qilgan ekan. Deyarli 1 yil. Men lekin yo'q edim u payt. Siz yo'q edingiz. Keling, mana shu video lavhani bir tomosha qilaylik-da. Marhamat. Bu yil turmushga chiqaman. Niyat qilaman, lekin bu yil ham shunaqa niyatlar bilan 2023 yilni kutib oldik mana. Xo'sh, endi savol. 1 yil o'tdi. To'y qachon? Yangal kelganimda bu yil turmushga chiqaman deb niyat qilib keldim dedim. Bu yil nima qilasan? Bu yil ham niyat qildim. Bu yil ham niyat qildingiz. Qaysi jihatlariga e'tibor qilyapsiz bu kuyov bolalarni? Nega ular qo'rqishyaptimi yoki nimalar? Menimcha tashqi ko'rinishim bilan qo'rqadi, lekin bip-bin oyday bo'lsam, oy desam oyday 100,000 bo'lsa. Voy voy. Bilmayman, nimasiga qo'rqadi? Kevuringlar unaqa ja ko'rinishim bodaligim. Kevuringlar. Yo'q, gapirishga duh bo'lish kerak-ku, shuncha kevuringlar. To'pa to'pa to'g'ri, to'p murojaatlar qilavering. Endi nima deydi? Bir xil o'g'il bolalarda shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Hozir gap otsam, ili bir narsa desam, qo'pol javob olaman. Ili meni g'alati vaziyatga qo'yib qo'yadi degan fikr bo'lishi mumkin. Tortinish bo'lishi mumkin. Aslida tabiatan nejni qisman. Ularni qo'llaridan taomlarni yesangiz, Feruzaxon, og'zingizda eriydi-ya. Lekin oshpazlardan ham
siz bu ular tomonlardan tayyorlangan taomni yemabsiz, bu olamga kelmabsiz. Bizni 4 yil mobaynida turli xil shirin-shirin taomlar bilan, shirinliklar bilan, hattoki dars jarayoniga o'sha yozda yopilgan bankalardan ham ko'tarib kelardilar. Bejizga biz o'sha institut paytlarini, oliygoh paytlarini eslamadik. Sizga bitta kichkinagina shartchamiz bor. Biz sizga ushbu narsalarni o'qib eshittiramiz va siz uni o'xshatib berishga harakat qilasiz. O'xshatib berishga harakat qilasiz. Diqqat, birinchi shart qaynab turgan choynakni o'xshatib bering. Qaynab turgan choynak. Endi o'ylanglar bu shirgan choy bu. Choq. Ana uchi jumraga. Bu anaqasi krishkasi. Qay hammasi bir-biriga mos chunki choynaklar ham katta, jumraga esa kichkina bo'ladi. Qani marhamat. Birinchi qaynab olmoqchilar. Gap bo'lsa. Tagingizni o'chirib qo'yishdimi hozir? Nega oxirgacha qayna olmadingiz? Qaynab olma, u xushdek chaylar boradi. Hozir shunaqa choyninglar bor. Yo'q, bilaman. Baland xushdek chalardi-yu, oxirida. Endi men unaqa qattiq. Hazil albatta, hazil. Xo'p, keyingi shartimiz g'ijimlangan gazeta. Bu shartlarni men yozmaganman, menga qaramang. Xo'p, keling, yaxshi, sizni qiynamaymiz, sizni rollaringizni sevib tomosha qilgan yurtdoshlarimizni soni sanog'i cheksiz. Undan ko'ra yaxshi bir she'r taqdim eting bizga bo'lmasam. Aha. Nima deysiz? Bu she'r tayyorlab kelganman. Boy aytdim-ku, menga ana issiq ham, salqin ham yoqmaydi, nima ham, sovuq ham yoqmaydi, o'rtacha bo'lish kerak. Osha ajoyib jurnalist o'zini mualliflik ko'rsatuvlarga ega Mironshoh o'rtog'imni Xazon degan she'rini sizlarga taqdim etaman. Xazon ham yerdan topib olib keldim. Voh, qoyil. Qarang. Ortimdan xazonlar pichirlar tinmay. Yurganda izing qolgan bunda ehtimol. Ko'zimdan yoshlarim to'kilar tinmay. Xazon deb bo'ldimmi qadrimni bilmay. Izimdan xazonlar shibirlab to'ydi. Sog'inch yuragimda ukinmay qo'ydi. Ayozda ochilgan qizil loladek, onasini yo'qotgan mungli boladek ko'zlarim, yuzlarim kula olmaydi hech. Qayta tirilsang ham bo'ldim ekan kech. Kech bo'lmasdan tezroq kelinglar sevgilar. Ya boshingizga rahmat. Sevgi muhabbatga to'la bo'lib yuringlik, sevib sevilib yuringlik, to'g'rimi? Albatta, albatta. Sevgi nafaqat ikki inson o'rtasida, balki vatanga muhabbat, ona tiliga muhabbat, qadriyatlarimizga muhabbat, o'zbekona milliy turmush tarzimizga muhabbat, onamizga, urf-odatlarimizga, har birimizga, albatta, har birimizni qalbimizda mana shunday muhabbat jo'sh urib turishini tilab qolamiz. Anjelaxon, sizni tashrifingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Sizni har doim sog'inamiz va hamisha sizni dasturimizda ko'rishdan juda mamnun bo'lamiz. Rahmat, yana bir marta men taklif qilganingiz uchun alohida rahmat. Omon-omon ijodkorlarga, kadr orqasidagi insonlarga ham alohida rahmat. Sizlarga ham ijodiy parvozlar tilayman. Rahmat, tashakkur. Yaxshi proyektlarni ko'rish nasib qilsin. Rahmat, rahmat. Aytganingizga